Assalamu alaikum, hurmatli tomoshabinlar. Men ismim Karimov Sarvar, kinorejissyor va ssenarist. Sehrli qalboqcha, sariq devni minib va sarf qomat dilbarim filmlarni ishlaganman. Bugun sizlar bilan kino va tomoshabin mavzusida ikki og'iz suhbatlashmoqchi edim. Ijozat bersanglar, suhbatimni boshlashdan oldin hayotimda sodir bo'lgan bir voqeani aytib bersam. Bundan bir necha yil burun 3-4 yilcha bo'lib qoldi adashmasam, bizni televideniyaga taklif qilishdi. Bir ko'rsatuv bo'ldi, kino haqida talk show desa ham bo'ladi. Tomoshabinlar bor edi, bir qancha mutaxassislar bor edi. Va ko'rsatuvni yozib bo'lishgandan keyin o'rnimdan turib ketmoqchi bo'lganimda oldimga bir ayol keldi. Bir 40-45 yoshli katta ayol va menga murojaat qildilar. Siz rejissyormisiz dedilar. Keyin ha, assalomu alaykum desam, menga qaray, sizga bir savolim bor. Nimaga o'zbek kinolarida nuqul kelinlar o'zini qaynonasiga qattiq gapiradi, urushib tashlaydi. Nimaga unaqa kino olasizlar deb aytdilar. Keyin men ularga kelay, biz o'zbek kino strukturasida ishlaydigan odamman, shaxsan men o'zim. O'zbek kino unaqa filmlar olmaydi, bunaqa filmlarni asosan xususiy studiyalar oladi. Xususiy studiyalarning ishiga birov aralashishga haqqi yo'q. Desam, yo'q, xo'p, mayli, siz ham kinoda ishlaysiz, u ham kinoda ishlaydi. Nimaga shunaqa nuqul kelinlar yomon bo'ladi bizani kinoyimizda, dedilar. Keyin men ularga tushuntirmoqchi bo'ldim. Xo'p, shu filmni siz oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, oxirida nima bo'ldi? O'sha yomon kelin bir qilgan ishidan pushaymon bo'ldimi? O'zini yoki bolasidan, farzandidan qaytdimi shu narsalar? Desam, yo'q, men bilmayman, kinoni oxirigacha ko'rganim yo'q. Nima bunaqa odamlarning tarbiyasini buzadigan kino olasizlar, deb yana o'zlarini bir fikrlarini aytdilar. Keyin ularga yana tushuntirishga harakat qildim. Yo, kinoya bir narsani tushuning. San'at asarida, xususan kinoda bir narsani yomonligini, salbiyligini ko'rsatish uchun quruqdan quruq chiqib vasxonlik qilgan bilan ish bitmaydi. Bu narsani, ya'ni o'sha kadr orqali ko'rsatish kerak. Va oxir oqibatda o'sha bir yomon odam o'zini qilgan yomon ishlari uchun oxirida qanaqadir jazosini oladi va shu orqali g'oya ilgari suriladi. Rejissor tomonidan aytmoqchi bo'lgan g'oyasini shunaqa qilib tomoshabinga yetkazadi deb tushuntirmoqchi edim. Ular menga qaradilar-da, siz odamning gapini eshitmas ekansiz, faqatgina o'zingiz bilganingizdan qolmas ekansiz deb o'girilib ketvordilar. Endi bu bir tarafdan ham kulgili, bir tarafdan ham ayanchli hodisa. Aslida bu muammo nafaqat bu ayolga, balki afsuski bizani hamyurtlarimizni juda ham katta qismiga tegishli bo'lgan bir kamchilik desam bo'ladi. Ya'ni muammo shundaki, o'zbek tomoshabini aksariyat hollarda, afsuski har doim ham va hammaga demoqchi emasman, aksariyat hollarda biror bir filmni tomosha qilganda uni oxiridagi aytiladigan fikrga emas, balki alohida bir sahnani, alohida bir epizodni olib, o'shandan xulosa chiqaradigan odati bor. Bu aslida noto'g'ri. Nima sababdan bunaqa muammo yuzga kelishi va bu muammoni qanaqa qilib yechish mumkinligi to'g'risida bugun ikki og'iz gaplashmoqchi edim. Ma'lumki, har bir filmning, har bir kino asarining o'z mavzusi va g'oyasi bo'ladi. Mavzu va g'oya bir-biridan nimasi bilan farq qiladi? Mavzu bu keng tushuncha. Mavzu bu asar nima haqida ekanligi. G'oya esa rejissor o'z filmi bilan nima demoqchi ekanligi. Deylik, mana bir nechta filmlar bo'lishi mumkin, ularning umumiy mavzusi urush bo'lishi mumkin. Masalan, ustoz rejissyorlarimizning ijodidan agar eslaydigan bo'lsak, deylik Shuhrat Abbosovni Sen yetim emassan filmi yoki Rivoyat Botirovni Unutilmas qo'shiq filmlarini oladigan bo'lsak, bu filmlar shakl jihatdan bir-biridan farq qilishi mumkin, lekin ularni umumiy mavzusi bir xil. Ya'ni bu o'zbek xalqining 2. jahon urushi davrida ko'rsatgan jasorat haqida hikoya qiluvchi filmlar. G'oya esa, yuqorida aytib o'tganimdek, rejissorning o'z filmi bilan tomoshabinga nima demoqchi ekanligi, ya'ni u qanaqa g'oyani ilgari surishi. Bu filmdan tomoshabin o'zi uchun qanaqa xulosa chiqarishi. Aynan mana shu narsa g'oya bo'ladi. Yana bir marta qaytarib o'taman. Mavzu bu film nima haqida ekanligi, g'oya rejissor nima demoqchi ekanligi. Mavzu va g'oya tushunchalarini yana ham chuqurroq tahlil qilish uchun keling, ko'pchilik ko'rgan biror bir klassik filmiga murojaat qiladigan bo'lsak. Masalan, Milosh Formanning Kakku uyasi uzra parvoz, ruschasiga Proletaya nad gnizdom kukushki degan bir ajoyib filmi bor. Juda ham ko'plab mukofotlarni qo'lga kiritgan filmlardan biri. Bu filmning syujeti qanaqa? Bosh qahramon Jack Nicholson ijrosidagi Mac Murphy ismli bir inson jinoyat sodir etgan bo'ladi va qamoqqa tushmaslik uchun o'zini nosog'lom qilib ko'rsatib, ruhiy kasalliklar shifoxonasiga borishga qaror qiladi.
Bu inson juda ham irqsevar bo'ladi. Juda ham ozodlikni yaxshi ko'radigan odam bo'ladi. Birovga bo'ysunishni, qanaqadir qonun-qoidalar asosida yashashni xohlamaydigan bo'ladi. Va u ruhiy kasallar shifoxonasiga tushgandan keyin o'sha yerdagi bosh hamshira juda ham qattiqqo'l, o'ta bir qonun-qoida asosida yashaydigan va barchani o'ziga bo'ysundirishni oldiga maqsad qilib qo'ygan odam bo'ladi. Va tabiiyki bu ikkita qahramon o'rtasida konflikt yuzaga keladi. Chunki bir tarafdan MacMurphy ozodlikni yaxshi ko'radigan inson va ikkinchi tarafdan bosh hamshira hammani bo'ysundirishni yaxshi ko'radigan inson. Tabiiyki bu ikkita inson o'rtasida konflikt yuzaga keladi va har bitta sahnada borgan sari asar davomida bu konflikt kuchayib boraveradi. Va filmni ko'rganingizda filmni yakunida MacMurphy mag'lub bo'ladi. Ya'ni u o'sha ruhiy kasallar shifoxonasidan qochib ketmoqchi bo'ladi, u qocha olmaydi. Uni o'zini lobotomiya qilib, oxir-oqibat bu umuman harakatlana olmaydigan, umuman gapira olmaydigan bir ahvolga kelib qoladi. Va asarni ko'rganda, demak, o'sha totalitar tuzum erkinlik ustidan g'alaba qozondimi? Chunki erkinlikni ilgari surgan inson o'ldi-ku oxirida, mag'lub bo'ldi-ku degan tushunchaga kelish mumkin. Lekin filmni eng oxirida o'sha kasalxonadagi bir hindu obrazi bo'ladi. Bu hindu obrazi MacMurphyni yostiq bilan oxirida bo'g'ib o'ldirsa ham, o'zi shu shifoxonadan qochib ketadi. Va bu bilan ijodkor garchi inson biror bir g'oyani ilgari surib, o'zi shu g'oyaga yetisha olmasdan o'lgan taqdirda ham, undan keyin qanaqadir odamlar uni g'oyasini qo'llashi va uni g'oyasi asosida uni maqsadini amalga oshirishi mumkin degan fikrni ilgari surmoqchi bo'ladi. Ya'ni bu filmni ko'rganimizda biz oxir-oqibat baribir erkinlik totalitarizm tuzum ustidan g'alaba qozonganini guvohi bo'lamiz. Demak, shunaqa ekanki, agar bu filmni oxirgacha ko'rmasdan shoshma-shosharlik bilan xulosa chiqaradigan bo'lsak, biz rejissyorning g'oyasini tushunmasligimiz mumkin. Rejissyor totalitarizm tuzumi erkinlik ustidan g'alaba qozonadi oxir-oqibat degan noto'g'ri tushunchaga kelishimiz mumkin. Va faqatgina o'sha filmni oxirigacha ko'rsakgina rejissyor nima demoqchi bo'lganini to'liq ma'noda tushunib yetamiz. Bu holat har qanaqa filmga taalluqli, nafaqat jahon kinosi, balki o'zbek kinosiga ham taalluqli. Demak, yuqoridagi agar o'sha ayol bilan mening suhbatimga qaytadigan bo'lsak, bu ayol filmni oxirigacha ko'rish kerak edi. Oxirida shu kelin nima bo'ldi? Baraka topdimi, yo'qmi? U aynan qaysi filmni nazarda tutib aytganini, afsuski, bilmayman, ko'rmaganman. Chunki qaysi filmni deb so'rasam, o'zlari ham aniq javob bera olmagandilar. O'sha filmni oxirida men endi o'ylaymanki, shu kelin qilgan ishlari uchun albattaki pushaymon bo'lgan bo'lsa kerak. Ya'ni o'zini farzandidan, o'zini kelinidan keyin oxir-oqibatda shu narsalar qaytgan bo'lsa kerak. Lekin afsuski, tomoshabin bu filmni oxirigacha ko'rmagan va kelib turib, nima bunaqa yomon kino olasizlar degan bir tana toshlarni shaxsan menga otgan edilar. Yana ko'pincha shunaqa holatlar yuz beradiki, deylik biror bir rejissor jinoyat olami haqida hikoya qiluvchi film oladigan bo'lsa, ko'pincha unga nisbatan nimaga sizlar bunaqa mafiya olamini, jinoyat olamini romantizatsiya qilyapsizlar deb ularga e'tiroz bildirishadi. Aslida bu ham noto'g'ri. Deylik mana masalan Cho'qintirgan ota filmi bor, Francis Ford Coppola'ning filmi. Francis Ford Coppola'ni ham ko'p ayblashganda bu narsada. Lekin aslida filmni ko'rar ekansiz, o'sha bosh qahramon Michael Corleone hayoti davomida juda ham kuchli bir fojialar yuz beradi. Masalan, uni rafiqasini dushmanlari o'ldirishadi. U ikkinchi qismida majbur bo'ladi o'zini akasini o'ldirtirishga. Uchinchi qismida esa qizi ham halok bo'ladi. Ya'ni bu film bilan Coppola to'g'ri, siz mafiya bo'lishingiz mumkin, sizdan hamma qo'rqishi mumkin, lekin oxir-oqibat mana shunaqa bir qurbonliklarga duch keladigan bo'lsangiz, ayolingiz o'ladigan bo'lsa, o'zingizni akangizni o'ldirtirishga majbur bo'lsangiz va farzandingiz o'ladigan bo'lsa, sizga shu narsa kerakmi degan g'oyani ilgari surgan. Lekin afsuski, tomoshabinlar filmni oxirigacha ko'rib, to'g'ri xulosa chiqarmasdan, uni alohida bir bo'ligini olib, alohida bir epizodini olib, o'shandan noto'g'ri xulosa chiqarishadi. Xo'p, endi bizda mana shunaqa muammo bor ekan. Bu muammoning ildizi qayerda va uni qanaqa qilib hal qilish mumkin? Bu borada men o'zimni bir fikrim bor, shu fikrimni ijodatingiz bilan sizlarga aytib o'tsam. Gap shundayki, san'at asarini tahlil qilish bu biroz murakkab jarayon. Inson o'z-o'zidan bu narsaga kelib qolmaydi. Va aslini olib qaraganda, meni shaxsiy fikrim bo'yicha biz bu narsani insonlarga kerak bo'lsa maktabdan, keyinchalik bo'lsa kollej va institutda ham o'rgatishimiz kerak. Fikrimni asoslash uchun bitta misol keltirsam, deylik, iqtisodiyot degan fan bor, to'g'rimi? U fanni siz maktabda ham o'rganasiz, kollej litseyda ham, institutda ham. Deylik, siz konservatoriyada o'qishingiz mumkin yoki
meditsina sohasida o'qishingiz mumkin. Sizga umuman kerak emas bo'lishi mumkin hayotda iqtisodiyot, lekin siz baribir iqtisodiyotni o'rganasiz. Bizani ta'lim tizimimiz shunaqa. Nega degan savolga qanaqa qilib iqtisodiyotni bilish kerak u inson, iqtisodiyotni bilmasa u qanaqa qilib bir ziyoli inson bo'lishi mumkin degan fikrni ilgari surishadi. Endi unaqa deydigan bo'lsak, unda inson san'atni ham bilish kerak. Men o'ylaymanki, san'at insonning hayotida nihoyatda muhim o'rin tutadi. Chunki deylik, iqtisod qilish bu hayvonga ham xos. Bilasiz, o'sha qish kelayotganda o'rmonda yashaydigan hayvonlar o'zini ovqatlarini g'amlab qo'yishadi qishda, chunki topolmay qolishi mumkin va keyin o'sha o'zini inida yotib qishni o'tkazib oladi ovqatlarini yeb. Lekin hech qaysi bir hayvon san'at asarini yaratmagan. Shunaqa ekan, insonni inson qiladigan asosiy narsalardan biri, asosiy sohalardan biri bu aynan san'atdir. Masalan, men o'zi maktabda o'qiganda ashula degan darsimiz bo'lardi, rasm degan darsimiz bo'lardi. Rasm darsida shu olma noklani va yana bir narsalarni chizib yurardik. Ashula darsida esa har doim non yopganda mening oyim ikkita g'oz va shunga o'xshagan bir ashulalar bo'lardi, shularni aytib yurardik. Masalan, shu fanlarni o'rniga ularni birlashtirib san'at asoslari degan fan kiritishimiz mumkin-ku. Va shu orqali biz o'sib kelayotgan avlodga san'at o'zi nima, uni qanaqa turlari bor, teatr nima, kino nima, tasviriy san'at nima, xonandalik san'ati nima, balet nima, opera nima, shularni tushuntirgan bo'lardik. Tabiiyki, bu fanni o'qigandan keyin kelajakda hamma o'z-o'zidan san'atkor bo'lib ketib qolmaydi, xuddi hammamiz iqtisodchi bo'lib ketmaganimizdek. Lekin hech bo'lmaganda san'at asarini ko'rib uni tahlil qila oladigan, uni g'oyasini to'g'ri tushuna oladigan ongli tomoshabinlarni yetishtirib chiqqan bo'lar edik. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin, nima kerak bor fanlarni sonini yana bittaga ko'paytirib deb? Yo'q, fanlarni sonini ko'paytirish kerak emas. O'sha yuqorida aytgandek, maktablarda masalan ashula degan fan bor, rasm degan fan bor. O'sha fanlarni birlashtirib san'at asoslari degan umumiy fan kiritish mumkin. Yoki masalan kollejlarni oladigan bo'lsak, aksariyat kollejlarda masalan estetika degan fan bor. U fanda nima o'tiladi, nima deyiladi, uning predmeti nima, talabalar uchun mavhum, tushunmasdan kirib, tushunmasdan chiqib ketishadi. Undan ko'ra san'at asoslari degan bir umumiy bir fan kiritadigan bo'lsak, biz kelajakda ongli, aqlli tomoshabinlarga ega bo'lamiz. Ko'pincha shunaqa holatlar bo'ladiki, masalan Mark Rothko degan bir rassom bor, o'shani rasmini 80 millionga sotilibdi desa, uni o'zbek tomoshabini ko'rib, shu rasmi nima 80 million bo'ladi, bu yarmi sariq, yarmi oranjmi ekan-ku, shu ham asar bo'libdimi deyishi mumkin. Vaholanki bu noto'g'ri fikr. O'sha asar 80 millionga sotildimi, demak uni biror bir sababi bor. O'zidan o'zi to'g'ri kelgan rasmni narxi 80 million bo'lib qolmaydi. Bu yana o'sha aytganimdek, bizani eng katta muammolarimizdan biri biz san'at asarini tahlil qilishni afsuski bilmaymiz ko'pchilik insonlar. Chunki bu narsa yuqorida aytganimdek fan darajasida o'qitilishi kerak bo'lgan tushunchalar. Bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan fikrlarim shulardan iborat edi. Oxirida xulosa qilib, hammasini ixcham qilib aytadigan bo'lsak, biror bir filmni g'oyasini tushunmoqchi bo'lsangiz, albatta u filmni oxirigacha ko'rishingiz kerak. Qanaqadir kichkinagina epizodni ko'rib, o'sha epizodda qahramonni qilgan xatti-harakatidan kelib chiqib xulosa chiqarish bu noto'g'ri. To'g'ri, qahramon noto'g'ri ishlar qilishi mumkin. Qahramon biror bir jinoyatni sodir etishi mumkin, lekin oxirida nima bilan yakun topyapti asar? O'sha qilgan ishi uchun u jazosini olyaptimi, yo'qmi? Agar jazosini olgan bo'lsa, unda bu boshqa gap. Demak, bu to'g'ri asar, uni g'oyasi ham to'g'ri. Sen bugun jinoyat qilishing mumkin, bugun mazza qilib yashashing mumkin, lekin ertangdan o'sha narsani hammasini javobi bor. Ertangdan baribir qonun oldida, vijdoning oldida javob berishing kerak degan fikrni ilgari surgan bo'ladi ijodkor. Biz esa uni faqatgina bir epizodini ko'rib, mana shu yerda qahramon yomon ish qilibdi, siz bu bilan yomonlikni targ'ib qo'yasiz, bizani bolalarimizni tarbiyasini buzyapsiz degan fikrni aytishimiz menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Tag'in o'zingizni ham o'ylab ko'ringlar. Umuman olganda o'zi kino odamlarni tarbiyalash kerak emas. Tarbiya uyda beriladi. Ta'lim institutda, maktabda beriladi. Kino ikkita funksiyasi bor. Sizni kundalik hayotdagi o'y tashvishlaringizdan chalg'itib, biroz dam oldirish mumkin yoki biror bir mavzuda mushohada yuritishga chorlash mumkin. Ikkitagina funksiya. Bundan ortiq funksiyasi yo'q. Tarbiyani, ta'limni va boshqa narsalarni kinoni bo'yiniga qo'yishni ham bas qilish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.